Qaniydi odamzod qo'lidan kelsa, abadiy etolsa sening umringni. Roziman, onajon, iloji bo'lsa, senga qo'shib bersa mening umrimni. Bir kechalik allang hurmati, 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam, ko'chirsam qalbingga qalbimning kuchin, qarzlarim uzilmasdan qolur shunda ham. Mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, senga yuragimdan yasardim haykal, yo agar bo'lsaydim mo'yqalam naqqosh, surating chizardim berib ming sayqal. Oralab qolibdi sochlaringda oq, ol mening sochlarim qoralarini. Tishlaring tushibdi, xo'rsinma biroq, ol mening tishlarim saralarini. Xiralashib qolmish ko'zlaringda nur, ko'zlarim nurini olgin, onajon. Roziman xizmating qilsam bir umr, yuragim qorini olgin, onajon. Ona, qay birin olayin tilga? Men uchun chekmading ne ne zahmatlar. Dilingni ko'chiray qay birin dilga? Menga sarflaganing ne ne fursatlar. Oltinga teng edi har daqiqasi. Seni tashvishimdan sochlaring oq, sevinchu iztirob barcha barchasi senga ozor bergan bedorlik, charchoq, rohatingni buzgan sho'x beboshligim, ko'zingni quvnatgan olov yoshligim, bularning hammasi, shular hammasi umringning zahmat emasmi, ona? Ko'zimga termilib, beshik quchoqlab, necha tunlaringni o'tkazding uyg'oq, bag'ringda opichlab yurding ardoqlab, ko'zing qorachig'i misli har chog'. O'zing yemadingu menga yedirding, o'zing kiymadingu menga kiydirding, misli shamchiroq tuyuldim senga. Qabul et, onajon, yurak so'zimni, senga bag'ishladim bu kun, azizam. Yo'q, yo'q, so'zim emas, balki o'zimni senga bag'ishladim, ey nuri diydam.